Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tasavvuf dersleri silsilamızın navbatdagi mavzusu tasavvufun ahamiyeti. Mesela hazır paytda bizda shunaqa fikr shakllandiki, ijtimoiy tarmoqlarni va chetdan bo'layotgan turli xil vasvasa, shov-shuvlarning natijasi olarak tasavvuf bu bid'at umuma dinga aloqasi yo'q soha va sufiylar, bid'atchilar, ba'zi g'uluga ketib yoki juda ham qattiq gapirgan kishilar tomonidan mushriklar deya e'lon qilinyapti. Shu darajaga yetib bordik, shu ijtimoiy tarmoqlarni umuman turli xil fikrlar natijasi mana shunga olib kelib qo'ydi. Aslida biz oldingi suhbatlarimizda tasavvuf nima ekanligini bayon qildik. Undan keyin nima uchun payg'ambar alayhisolamning zamonlarida shu tasavvuf bo'lmaganligini tushuntirdik. Boshqa ilmlar kabi tasavvuf ilmi bo'lmaganligini izohlab berdik. Mana endi hozir shu nuqtaga yetib keldik, ya'ni tasavvuf ahamiyati. Musulmonning hayotida tasavvuf qay darajada rol o'ynaydi. Boshqalar o'ylagandek shu darajada kerak emas, muhim bid'at, dindan chiqarib tashlanish kerak bo'lgan narsami? Mana shu haqda, demak, bugungi suhbatimiz mavzusi. Inna takalifa shar'iyya allati amara biha al-insanu fi khassati nafsihi tarji'u ila qismayn. Shar'iy takliflar. Shar'iy takliflar deganda biz Alloh subhanahu va taolo tomonidan u kishining payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam tomonlaridan ummatga buyurilgan ishlar yoki qaytarilgan ishlarni nazarda tutamiz. Bular taklif deb nomlanadi. Shar'iy takliflar, demak, inson o'zi haqida buyurilgan shar'iy takliflari ikki qismga bo'linadi. Birinchisi ahkamun tata'allaqu bil a'mali zohira. Zohiriy amallarga taalluqli bo'lgan hukmlar. Buni biz shariatda o'rganamiz. Masalan, namoz, roza, zakot, haj yoki inson bilan insonni munosabatlari, bay, vakolat, kafolat, shunga o'xshagan masalalar yoki ahvoli shaxsiy deymiz, er-xotinlik munosabatlari, unga taalluqli bo'lgan masalalar, taloq, nafaqa, shunga o'xshash masalalar hammasi bularni, demak, zohiriy amallarga taalluqli hukmlar deyiladi. Buni shariatda o'rganiladi. Buni hammamiz bilamiz, yaxshi. Va ahkomun tata'allaqu bil a'mal batina, shu bilan birga yana bir ahkomlar majmuasi borki, ular demak botiniy amallarga taalluqli hukmlar hisoblanadi. Mana shu tomonga biz ko'p e'tibor qilmaymiz. Shariat ahkomlarini yaxshilab o'rganaveramiz-da va unga amal qilishga harakat qilaveramiz. Namozimiz vaqtida o'qiymiz, iloji boricha jamoatda o'qiymiz. O'sha fiqhiy kitoblarda ko'rsatilgan sunnat, mustahab amallargacha rioya qilamiz. Mukammal ado etishlikka harakat qilamiz. Lekin bu tomoniga ko'pda e'tibor qilmaymiz, lekin u juda ham muhim. U qanaqa masalalar? Aw bi ibaratin ukhra, boshqacha ibora bilan aytganda, ahkamun tata'allaqu bi badanil insoni va jismihi va a'malun tata'allaqu bi qalbihi. Mana shu ikkita taqsimotni shunaqa ta'riflasak ham bo'ladi. Insonning badani va jismiga taalluqli ahkomlar va insonning qalbiga taalluqli ahkomlar. Mana shu ikki toifaga bo'linadi shariatni takliflari. Fal a'malul jismiyatu naw'ani. Jismiy, o'sha jismga, badanga taalluqli hukmlar ham o'z o'rnida ikkiga bo'linadi, ikki nav. Va fal awamirul ilohiyya hiya kas-salati va zakati va al-haj. Ilohiy buyruqlar deyiladi, ilohiy amrlar deyiladi. Bu o'sha namoz, zakot, haj bular amrlar bilan sabit bo'lgan, Allohning amrlari. Ikkinchi qismi esa va amman nawahi fa hiya kal-qatl va zina va sirqa va shurbul xamr. Manhiyotlar deyiladi, Alloh taoloni qaytargan ishlar deyiladi, bunga masalan qotillik, zina, o'g'irlik, aroq ichish. Bular hammasi jism, inson jism bilan qiladigan, demak, yomon ishlar va undan qaytarilgan. Demak, badanga tegishlik, taniga tegishlik ahkomlar ham ikkiga bo'linyapti. Birinchi qismi bo'lyapti, buyruqlar, ikkinchi qismi qaytariqlar. Va ammal a'malul qalbiyya fa hiya ayzan awamir va nawahin. Endi qalbiy amallarga kelsak, ular ham amrlarga bo'linadi, nahiylarga, ya'ni qaytariqlarga bo'linadi. Amrlarga keladigan bo'lsak, kal iman billahi Allohga iymon keltirish. Qalb amalda, masalan, Allohga iymon keltirganmi, iymon keltirmaganmi hech kim bilmaydi birovni. Uni qalbida u narsa. Va malaikatihi va kutubihi va rusulihi, farishtalarga, kitoblariga, payg'ambarlarga iymon keltirish ular jumlasidan. Buyruq bilan. Va kal ixlosi, ixlos kabi. Masalan, ixlos har bir amalni xolis Alloh uchun qildi. Kecha bir kishi falonchi ixlosli kishi degan gapiga boshqa bir kishi javob beryapti, ya'ni juda ham to'g'ri javob beryapti. Siz uni ixlosini gapirmang, chunki ixlos qalbda bo'ladigan amal. Agar siz uni gapiradigan bo'lsangiz, yolg'onchi bo'lib qolishingiz ham mumkin degan javob qildi. Haqiqatda to'g'ri javob, chunki u qalbi ishi.
birov haligi biz noto'g'ri gapirib qo'yamiz, bu kishi o'ta ixlosli odamda deb qo'yamiz. Ixlosli ekanligini faqat Alloh biladi. Chunki u qalbi ishi. Tushunalim? Ammo buyurilgan. Dinda ixloslik bo'lish, ya'ni har bir amalni xolis Alloh uchun qilishlik buyurilgan. Ixloslik degani shuni nazar tutiladi. Yoki rizo. Alloh taolo tomonidan bo'layotgan har qanday ahkomga rozi bo'lish. Kambag'allik, musibat, kasallik, balo qazolar. Mana shularga hammasiga rozi bo'lishlik bu dinni taqozosi. Musulmondan talab qiladigan, demak, qalbiga tegishlik amr. Bu ham qalbi ishi. Rozilik. Roziyallohu anhu va razu anhu. Masalan, mu'minlarni maqtab Alloh taolo aytadiki, Alloh ulardan rozi bo'ldi. Ular Allohdan rozi bo'lishdi. Alloh berganlarga rozi bo'lishdi. Va sidq, rostlik. Rostlik ham qalbdagi amalda. Masalan, men Alloh uchun mana ish qildim deyishingiz mumkin, lekin o'sha rostmi, yolg'onmi qalbda ma'lum bo'ladi. Alloh bilan o'zingizni o'rtangizda. Bu qalbi ishi, lekin buyurilgan. Inson, musulmon odam, mu'min odam rost bo'lishi kerak. Hech qachon ichi boshqa, tashqarisi boshqa bo'lishligi mumkin emas. Va xushu', xushuvli bo'lishlik, ya'ni qo'rqishlik. Boshqacha aytadigan bo'lsak, Allohdan qo'rqishlik. Qo'rqishlik ham qalbda bo'ladi va buyurilgan. Va tavakkul. Qur'oni Karim qancha oyatlarda buyurilgan? Tavakkul, Allohga tavakkal qilish, ya'ni ishini topshirish. Tavakkulni lug'aviy ma'nosi vakil qilish, Allohni vakil qilish. Men o'zim shu narsani senga ishonib topshirdim, yo Alloh, o'zing hal qilib bergin bu ishimni. Demak, bu ham nimani? Qalbi ishi. Ko'ryapsizmi, haligi shariatda ahkomlari ko'p, lekin qalbi tegishliklarga biz beparvo bo'lamiz-ku, ular juda ham ko'p. Va o'ta muhim. O'ta muhimligi keyingi nima satrlarda hali o'tamiz. Endi va amman navahi, qalbi amallarni ham qaytarilganlari bor. Alloh va Rasuli tomonidan nahiy qilinganlari bor. Jumladan kal kufr, kufr nahiy qilingan. Man etilgan. Bu ham qalbda bo'ladi. Odam o'zini kofir bo'lsa-da musulmon qilib ko'rsatadigan bo'lsa, munofiq deymiz, chunki qalbda. Munofiqmi, munofiq emasmi biz bilmaymiz. O'shaning uchun ham payg'ambar alayhisalom alomatlarni sanab o'tganlar xolos. Mana bu odam munofiq bo'ladi demaganlar. Chunki bu juda katta balo ichini ochadi. Ochar edi payg'ambar alayhisalom shunaqa deganlar. Yo, o'zot Allohning payg'ambari, hamma narsani juda yaxshi bilganlar, alomatlarni aytganlar xolos. Chunki mana bu odam munofiq bo'ladi desa, bizda birovni ayblashlikka bo'lgan narsa juda ham kuchli. Hozir ayniqsa hozir juda shunaqa bo'lib qolgan. O'zimizni islohimiz, o'zimizni salohiyatimizga harakat qilmaymiz-da, birovni ayblashga qattiq harakat qilamiz. Demak, bizga o'xshagan odamlar uchun juda ham katta bir eshik ochilgan bo'lardi. Payg'ambar alayhisalom ummatni boshidan oxirigacha holidan xabardor bo'lganlar, o'shanga yarasha, demak, so'zlarni shunga qarab aytganlar. Demak, keyingisi kibr, mutakabbirlik, birovlarni mensimaslik. Bu ham qalbda bo'ladi. Zohirda ko'rinadi, lekin asli ildizi qalbda bo'ladi-da. Agar uni qalbdagisini biz muolaja qilsak, o'z-o'zidan tashqarida yo'qoladi. Bo'lmasa qalbi qoladigan bo'lsa, u baribir bir kun ish ko'rsatadi. Kibr. Ujub. O'zining ibodatlardan hayratlanish. Men jo'ya obid odammandan, kechalar turib namoz o'qiyman, kunduzlar undoq qilaman. Mana shunaqangi ujub kuchli bo'lganligi uchun bizda hozir hammani ayblayveramiz. Bir chekkadan kofirdan boshlab munofiqqa chiqarib tashlaymiz. Nimaga? Biz o'zimiz juda zo'r odammiz deb hisoblaymiz. Bu ujub. Bu ham qaytarilgan qalbi kasalliklardan. Shuncha kasalligimiz turadi, lekin biz tasavvuf yomonlar. Ayni tasavvuf aynan mana shularni muolaja qiladi. Undan boshqa narsani muolaja qilmaydi. O'shaning uchun ham yomon ko'ramiz-da, bizni qancha qalbimiz marazga botib ketgan bo'lsa, o'shanchalik yomon ko'raveramiz. Chunki aynan biz o'zimiz avaylab, o'zimiz maza qilib yurgan narsalarni yo'qqa chiqarmoqchi. Masalan, ujub odamga juda zo'r kayf beradi. Mandakka zo'r odam yo'q, mandakka obid odam yo'q deb yurgan bo'lsa, yer bilan bitta qilsa, yer bilan yakson qilsa, yoqadimi bu soha? Bu soha kishilari. Va riyo, riyokorlik. Buni hammamiz yaxshi tushunamiz. Odamlarga ko'rsatib qo'yish shu amalimmi? Garchi solih amallar bo'lsa ham nahiy qilingan. Ko'rsatish mumkin emas. Ya men endi boshqalarga ibrat bo'lsin-da dedim-da deb qo'yadi. A, sen qayerdan bilasan qalbingdagi holatni? Jarayonni bilmaysan-ku, ibrat uchun qilyapsanmi yoki yana o'sha ko'rsatib qo'yadigan narsa turibdimi? U narsani inson bilmaydi. O'shaning uchun tag-tugidan bu narsani yo'qotish kerak, bahona qilmaslik kerak. Taqvodor odam buyruqlarni ta'vil qilmaydi. Masalan, mana riyokorlik qilmagin desa, xo'p bo'ldi, qilmayman dedi. Ha, yo'q, men ibrat bo'lsin deganda, boshqalar ham shuni qilsin degandimda. Bu ta'vil, o'sha nimasini riyoni ta'vil qilyapti go'yo. Unaqa emas, bunaqa, bunaqa emas, unaqa demoqchi. Haqiqiy taqvodor odam bunaqa ish qilmaydi. Xo'p, g'urur. G'ururlanish o'zidan shu aldanib, ya'ni men juda ham zo'r insonman, juda ham yaxshi insonman deb aldanib yurish. Bu ham qalbda bo'ladi. Odam sezmaydi g'ururlanib yurganligini, aldanib yurganligini sezmaydi. Yoki haqiqat birovga nisbatan kek adovat saqlash. Men unga nasihat qilish uchun aytdim, men unga umuman mana uch qanaqangi davoyim ham yo'q, boshqa ham yo'q deyilaveradi. Qalbi inson bilmaydi. Chunki innan nafsala ammaratun bisu.
albatta nafs yomonlikka buyuruvchi. Buni Yusuf alayhissalom aytayaptilar. Qamoqdan chiqqandan keyin aytayaptilar-da, innan nafsa la ammaratun bisu. U kishi nima bilan, nima tuhmat bilan qamalgandilar? Ayolga tegajog'lik qildi degan tuhmat bilan qamalgandilar. Lekin chiqib aytayaptilar-ki, men o'zimni oqlamayman. Va ma ubarriyu nafsi, men nafsimni oqlamayman, poklamayman. Innan nafsa la ammaratun bisu. Albatta nafs yomonlikka buyuruvchi. Hamma nafs shunaqa. Demak, shundoq bo'lgandan keyin oqlamaslik kerak-da, kek adovat emas, men bunga yaxshi nasihat uchun qilyapman, o'qilyapman. Birov ko'nglini og'ritayapsizmi? Birov bilan tortishyapsizmi? Birov yomon ko'ryapsizmi? To'g'risini tan olib, nafsingizni to'g'irlashga harakat qilavering. Siz nafsingizda o'sha kek adovatni yo'qotishga harakat qiling. U odamda o'sha kekingizdan paydo bo'lgan narsalarni yo'qotishga harakat qilmang. U odam o'zining ishi. Hamma o'zini o'zi isloq qiladi. Birov isloq qilishlik sizning zimmangizdagi majburiyat emas. Oldin o'zingiz isloq bo'lmasdan turib, qanday qilib birov isloq qilaman deysiz? Val hasad yoki hasadgo'ylik. Bu uncha-muncha odamda bor. Odam o'zini men hasadgo'ymayman deydi-yu, birov sal muvaffaqiyatga erishsa ich g'alati bo'lib ketadi. Birov orqasidan odam ko'p ergashayotgan bo'lsa, birov ko'p ish, birovni ko'p ishlayotgan bo'lsa, yoki birov qandaydir boshqa muvaffaqiyatga erishayotgan bo'lsa ham g'alati bo'lib ketadi-yu odam ichi. Ana shu hasad bu. Hasad yeb tashlaydi egasini. Narigi tomonga zarar yo'q, egasiga zarar bor. Demak, mana ular islomda nahiy qilingan qalbiy amallar. Amrlarni o'tdik, buyurilganlarni. Bulari nahiy qilinganlar. Va hazal qismi soni al-mutalliq bil qalbi ahamu min al-qismi al-avval inda shari. Shari'ning nazida shari' deb shariatni egasini aytadi. Shariatni egasi Alloh va Rasuli. Rasulini timsolda Alloh shariat egasi. Shari'ning nazida mana shu ikkita qismdan ikkinchi qism muhimroq birinchisiga qismiga qaraganda. Ya'ni badanga tegishlik, tanaga tegishlik amallardan ko'ra qalbga tegishlik amallar muhimroq hisoblanadi. Va in kana al-kull muhimman. Garchi ikkovsi ham muhim bo'lsa-da, dinda ikkovsi ham, ya'ni shariatda fiqh amallari ham, ya'ni tanaga tegishli amallar ham muhim bo'lsa-da, lekin eng muhimi muhim bor, aham bor. Undan ko'ra muhimroq degan. Undan ko'ra muhimroq qaysi ekan? Ikkinchisi, ya'ni qalbga tegishli amallar. Li'anna al-batina asosu zohir va masdaruhu. Chunki botin, ya'ni o'sha ichki amallar, qalbi amallari zohirni asosi va manbai hisoblanadi. Ichingiz tuzalsa, qalbingiz tuzalsa, keyin tashingiz tuzaladi. Bo'lmasa, odamlarga ko'rsatib qilayotgan amallaringiz o'zingiz qolganingizda pand beradi. Masalan, odamlarning oldida gunoh qilmaysiz-da, o'zingiz qolganingizda gunoh qilaverasiz. Chunki ichingiz asos toza emas. Asosga e'tibor qaratilmagan. Tushunalingmi? Va a'maluhu mabda va a'malu zohir. Qalbning amallari, botinning amallari zohir amallarning boshlanishidir. Asosidir. Fafi fasodihi ikhlalun biqimati al-a'mali zohira. Uni, ya'ni botinning fasodi buzuq bo'lishligi zohiriy amallarning qiymatiga xalal beradi, ularni tushirib yuboradi, qiymatini tushirib yuboradi. Men oldingi suhbatlarda ham tushuntirgandim, masalan, amallarimiz qiyomatda hisobga o'taveradi. Mana bir kunda 5 mahal namoz o'qidik, 5 mahal namoz o'qidi bu odam, o'sha kundan qutuldi. Lekin u tarozida vaznga ega bo'ladimi, yo'qmi, aynan botin hal qiladi uni. Masalan Alloh taolo aytibdi fa amma man faqulat mavazinuhu fa huwa fi anshatir radi. Astagfirullah. Kimma mezoni qiyomatda og'ir bo'lsa, u rozi bo'ladigan hayotdadir deb. Demak, bizni qiyomatdagi rozi bo'ladigan hayotga o'tishimiz uchun mezonimiz og'ir bo'lishi kerak. Mezon og'ir bo'lishligi uchun botin yaxshi bo'lishi kerak. Chunki uni qiymatini oshiradigan, amalni og'ir qiladigan narsa botiniy amallar, qalbi amallar bo'ladi. Amr va nahiylarga qanday rioya qilyapti, ana shunga qarab bo'ladi. Masalan, men namoz o'qidik. 5 mahal namozimiz oddiy bir hisob kitob bilan aytadigan bo'lsak, 1 gramdan hisoblanadigan bo'lsa, o'shani savobini Alloh taolo 700 barobargacha undan ham ko'paytirib beraman deydi. 700 gram 1 kilo qiladigan narsa botin bo'ladi. O'zidan o'zi chiroyli o'qiganingiz, ko'pchilikning ichida o'qiganingiz, boshqa emas, aynan mana shu botiniy nimalari uni ruhini paydo qiladi, unga jon bag'ishlaydi va tarozida vazn bag'ishlaydi. Demak, go'zal rozi bo'ladigan hayotga ana shu tufayli o'tiladi. Va fi zalika qala Allohu ta'ala bu turda Alloh subhanahu va taolo aytadiki asos billah faman kana yarju liqa robbihi faly'amal amalan solihan va la yushrik bi ibadati robbihi ahada. Asos billah kim robbisiga liqoni yo'liqishni xohlasa, ya'ni qiyomatda jannatda yo'liqamiz musulmonlar, robbimizni jannatda ko'ramiz. Ana shuni xohlaydigan bo'lsa, deyapti Alloh taolo, solih amal qilsin, yaxshi amal qilsin. Lekin o'sha yaxshi amalini o'zi bilan kifoyalanmasdan qo'shimcha qo'shyaptiki Alloh taolo vala yushrik bi ibadati robbihi ahada. Robbisini ibodatiga ana shu solih amallarda biror kishini shirk qilmasin. Biz o'zimizdan boshlab boshqa qancha maxluqqa shirk qilib yuboramiz ibodatga. O'zimizdan boshlab deganimiz masalan ujub,
o'zimiz maqtanish uchun, o'zimizga o'zimiz maqtanish uchun, o'zimizni o'zimiz xursand qilib yurishlik uchun ibodat qilamiz. Men obidman, men zohidman, shuncha Qur'on tilovat qilaman, o'qilaman, hech kimga bildirmasa-da sadaqa qilaman. Hech kimga bildirmayapti, lekin o'zi xursand bo'lyapti. Demak, ujub bu. Yoki juda haliga chetga chiqib ketganlarimiz boshqalar ko'rib qo'ysin, boshqalar bilib qo'ysin, yoki bir dunyoviy manfaatni oldi o'sha narsani zikr qilish, men ham endi unaqa ishonchsiz odammasman, men bunaqa manaqa narsalarni qilaman, kunduzlar roza tutaman, kechalar qoyim bo'laman, u bu ochiq gapirilaveradigan narsalar-ku bu. Bu shirk qilishda boshqalarni o'sha amalga. Riyo deymiz-ku, bu o'zi asl shirk. Riyo nima degan desa, birovga ko'rsatish. Birovga ko'rsatishdan maqsad nima? Alloh ko'rsin kerak-ku amalni. Maqsad shu-ku. Lekin birovga ko'rsatilyapti, demak bu shirk. Chunki o'shandan manfaat kutilyapti. Manfaatni Allohdan kutilish kerak hamma amallarga. Va lihaza kana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yuvajjihu ihtimam as-sahobati li islohi qulubihim. Shuning uchun ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bor ehtimomlarini sahobalarning qalblarini isloh qilishlikka yo'naltirdilar. Va yubayyinu lahum anna salah al-inson mutawaqqifun ala islohi qalbihi va shifoihi min al-amrozil khafiyya va al-ilalil kamina. Va payg'ambar alayhisalom o'sha sahobalarga bayon qildilar ki, insonning salohiyati, insonning solih bo'lishligi qalbini solih bo'lishligiga. Uni qalbini turli maxfiy kasalliklardan, maxfiy kasallik, qalbdagi kasalliklar maxfiy. Masalan, tashqaridagi fiqhdagi masalalarni, muammolaringizni bitta ustoz bilan hal qilaverasiz, osonlik bilan yoki o'zingiz kitob o'qib turib to'g'irlayverasiz. Ammo bu maxfiyki, hatto o'zingiz sezmaysiz, qanaqa kasalligingiz borligini sezmaysiz. Yo'g'i, menda unaqa narsa bo'lmasa kerak deb turaverasiz. Shunaqangi maxfiy kasalliklardan shifo topishligiga bog'liq insonni solih bo'lishligi. Mana shuni tinimsiz bayon qildilar. Wa huvallazi yaqul shu jumladan aytdilarki, ala va inna fil jasadi muzgha iza saluhat saluhal jasadu kulluhu va iza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala va hiya al qalb. Imom Buxoriy, Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, ogoh bo'ling. Ogohlantirayaptilar. Ogoh bo'ling. Albatta jasadda bir parcha go'sht bor. Agar o'sha parcha go'sht solih bo'lsa, butun jasad solih bo'ladi. Agar u fasod bo'lsa, buziladigan bo'lsa, butun jasad fasodga yo'l qadi. Ogoh bo'lingki, u qalbdir dedilar. Qarang, shu darajada muhim. Agar mana shu qalbimiz yuqorida aytilgan amr nahiylarga rioya qiladigan bo'lsa, solih bo'lsa, ana shunda biz jasadimiz solih bo'ladi. Hammani jasadi mana shu ravishda solih bo'ladigan bo'lsa, ummat solih bo'ladi. Tasavvuf ahamiyatini ko'ryapsizmi? Aynan mana shularni islohi, shularni muolajasi bilan shug'ullanadigan fanni tasavvuf deymiz. Nega bu darajada yomon ko'riladi, tushunmaymiz. Endi kimnidir aybi, kimlandir aybi tufayli bir sohani yomonlashlik bu aql odamning ishi emas. Chunki musulmonlarni qanchadan-qancha aybi turibdi, islomni yomonotlik qilayotganimiz yo'q-ku. Musulmon o'g'irlik qilyapti, musulmon hozir mana yolg'on gapiryapti, musulmon firibgarlik qilyapti. Nima, islom aybdormi? Yo'q, biz aybdormiz. Biz o'zi dinimizning eng katta muammosi bizmiz o'zi. Dinimiz emas. Dinimizning muammosi hozir musulmonlar o'zimiz qolganmiz. Lekin shu modomiki to'g'irlanish xohlaydigan bo'lsak, biz namozimizni chiroyli qilib, zakotimizni berib, boshqa bilan uni o'zi bilan kifoyalanib isloh bo'la olmaymiz-da. Chunki payg'ambarlar sanatda oldin qalbdan boshlanadi bu narsa. Qalb isloh bo'ladi, keyin jasad isloh bo'ladi. Qalb isloh bo'ladi, keyin jasadiy ishlar isloh bo'ladi. Bo'lmasa, o'sha tashqaridan ko'ringanda chiroyli amallarimiz ham hammasi shirk, riyo, ojib, shunga o'xshagan qanchadan-qancha qalbiy kasalliklarga giriftor bo'layotgan bo'ladi. Ular faqat hisobda o'tadi, lekin mezonda hech narsaga nima bo'lmaydi, tosh bosmaydi. Kama kana alayhi salatu va salam yu'allimuhum anna mahalla nazarillahi ila ibadihi inma huwa al-qalb. Ya'ni shuningdek payg'ambar alayhi salam sahobiylarga ta'lim berib aytayaptilarki, Alloh taoloning bandalariga bo'lgan nazari boqishi bor-ku. U qalbga bo'ladi, bandani o'ziga boqmaydi, uning qalbiga boqadi. Inna Alloha la yanzuru ila ajzadikum va la ila suvarikum, valakin yanzuru ila qulubikum. Buni Imom Muslim o'z sahihlarida rivoyat qilgan ekanlar, Abu Hurayra roziyallohu anhudan, ya'ni payg'ambar alayhis solom aytayaptilarki, Alloh taolo sizlarning jasadlaringizga qaramaydi, suratlaringizga boqmaydi, balki Alloh taolo sizlarning qalbingizga qaraydi. Allohning nazarini o'rni bo'lgan joyi axlatxonaga to'ldirib tashaymizda, tashqimizni biz chiroyli choponlarni kiyib, sallalarni o'raganimiz bu foydasi yo'q hisobida bo'ladi. To'g'ri hisobda o'taveradi namoz o'qida bu bandamda turib. Lekin muhimi nima bo'lyapti? Muhimi ana u qalb bo'l, chunki Alloh taolo qaraydigan joyi nima bo'lyapti bandada? Qalb bo'lyapti. Suratingizga qaramaydi, deyapti. Soqolingizga qaramaydi, boshingizga qaramaydi.
فما دام صلاح الإنسان مربوطا بصلاح قلبه الذي هو مصدر أعماله الظاهرة تعين عليه العمل على إصلاحه بتخليته من الصفات المذمومة التي نهانا الله عنها وتحليته بالصفات الحسنة التي أمرنا الله بها. وعندئذ يكون القلب سليما صحيحا ويكون صاحبه من الفائزين الناجين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. مادامي كي إنسانين صلاحيته صالح بولش لغي qalbining saloh bo'lishligiga bog'liq ekan. Shundayki, zohiriy amallarning manbaisi qalb dedik-a. Demak, shuni salohiga bog'liq ekan. Demak, nima bo'lyapti? Biz ana shu qalbimizning islohi uchun amal qilmoqligimiz tayin topyapti. Ya'ni ana shu narsa endi bizga lozim bo'lyapti. Qandoq qilib? Yomon sifatlardan uni xoli qilishimiz kerak qalbimizni, sanab o'tdik-ku nahiylarda. Alloh taolo nahiy qilgan va yaxshi Alloh bizga buyurgan, Alloh taolo bizga amr etgan go'zal sifatlar bilan ziynatlashimiz kerak bo'ladi. Mana shunda qalbimiz sahih, sog'lom bo'ladi va shunda ana shunday qalb egasi qiyomatda ham najot topuvchilardan, qo'liga katta-katta g'alabalarni kirituvchilardan bo'ladi, chunki Alloh taolo aytibdiki, astag'firullah. U shunday kuniki, unda mol foyda bermaydi. Bu dunyoda biz ertadan kechgacha harakat qilib topishlik yo'lda butun jiddijahd qilib yurgan mol dunyoyimiz foyda bermaydi bizga qiyomatda. Alloh shunaqa deydi. Vala banun farzandlar foyda bermaydi. Illa bir narsa foyda beradi. Istisno qilyapti Alloh taolo. Man atalloha biqalbin salim. Kim Alloh taologa salim, sog'lom qalb bilan kelgan bo'lsa, ana shu demak najot topadi. Ana shu foizlardan bo'ladi. Ya'ni yutuq qo'lga kiritganlardan bo'ladi. Ko'ryapsizmi qalb qay darajada muhim. Qala al-Imamul Jaloliddin Suyuti rahimahulloh va amma ilmul qalbi va ma'rifatu amrozihi min al-hasad val-ujbi var-riyo'i va nahviha fa qala al-Ghazali innaha farzu ayn. Imam Jaloliddin Suyuti rahimahulloh aytadilarki, mashhur mufassir olim ikkita tafsir yozganlar. Bittasi ustozlarining tafsirini mukammal qilgan bo'lsa, o'zlari yana Ad-Durrul Mansur nomli tafsir egasi va islomni barcha ilmlarda qalam tebratgan ensiklopedik olim islomda qadimgi olimlardan bu yaqinda chiqib hali qandaydir bir yangiliklar kiritgan mana bid'at boshqa deyshapti, shunaqa olimlardan emas, balki qadimiy hamma ummat salaf solihlar deydigan olimlardan shuncha aytibdiki, qalb ilmiga kelsak deyapti. Mana biz tasavvuf qalb ilmi dedik-ku, qalbga ilmiga kelsak uning hasad, ujub, riyo va shunga o'xshash kasalliklarni bilmoqlik hukmiga to'xtaladigan bo'lsak, faqol al-G'azzoli, Imom G'azzoli aytibdi deyaptilar, Imom Suyuti. Innaha farzu ayn. Qalb kasalliklaridan davolanish farzi ayndir. Farz kifoya emas. Har bir inson uchun harakat qilishligi, o'sha qalbining kasalliklaridan hozirgi sanab o'tilgan kasalliklardan tozalashi va Alloh buyurgan go'zalliklar bilan, go'zal sifatlar bilan ziynatlashi bu farzi ayndir. Imom G'azzoli. Fataqniyatul qalb va tahzibun nafs min ahammil faroizil ayniya va awjabil awamiril ilohiyya bidalili ma warada fil kitobi va sunna va aqvalil ulama. Qalbni poklashlik, nafsni turli kirdikorlardan tozalashlik bu ayni farzlarning eng muhimlaridan. Farz aynlar ko'p. Mana 40 farz deymiz u. Ushnaqangi farzlar ko'p, ularning eng muhimlaridan. Bu farz kifoya deyotganimiz yo'q. 5-10 ta odam qilsa qolganlardan soqib ketadigan amal emas, chunki har bir insonni kelajagi, najoti, muvaffaqiyati hammasi shunga bog'lanib qolyapti-yu. Demak, har bir insonni o'ziga farzi ayn bo'lgan amaldir. Bunga biz mashoyixlarning so'zini keltirayotganimiz yo'q. Osmondan bir so'zni o'zimizcha aytayotganimiz yo'q. Qandaydir bir bid'at amalni sizlarga taklif qilayotganimiz yo'q, balki kitobda Qur'oni Karimdan dalil keltiramiz, Sunnati Nabaviyadan dalil keltiramiz va ana shundan iqtibos qilgan ulamolarning so'zlarini dalil qilib keltiramiz. Mana Qur'oni Karimdan dalillar hozirgi aytgan so'zimizga qavluhu ta'ala assaz billah qul innama harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha va ma batan. Ayting ey Muhammad alayhisalom deyapti A'rof surasining 33-chi oyatida. Albatta Robbim harom qildi fahsh ishlarni, fahsh yomon narsalarni harom qildi. Ma zohira minha undan zohir bo'lganlarni ham, hammaga ko'rinib turganlarni ham, masalan, mana zino dedik, qotillik dedik, hamma kun va ma batana ko'rinmasdan botin bo'lib turganlarni ham. Demak, shariat hamma o'ylagandek faqat bir jihat emasda. Hozir ko'pchilik o'ylab, mana shuni qilinsa bo'ldi, qolgani bid'at, nimalar qilyapsan, emasda bu. Balki Robbingiz nima zohiriy bo'lgan gunohlardan ham qaytaryapti, ularni harom qilyapti va botiniy bo'lgan gunohlarni ham harom qilyapti.
Demak, shariatimizda ham zohirni muolajasi bilan shug'ullanadi, ham botinni muolajasi bilan shug'ullanadi. Zohir muolajasi bilan shug'ullangan ilmi nima deymiz? Fiqh ilmi deymiz. Qandoq qilsa to'g'ri bo'ladi amal. Qaysi amallar harom? O'sha ibodatimizda yo muomalatimizda. Botin ilmi esa tasavvuf ilmi bo'ladi. Mana bu ayt sanab o'tilgan qaysi nimalar durust, qaysilari nodurust va o'shalarni qozonishlik uchun nima qilishlik kerak? Qanday qilib hosil qilinadi? Masalan, mana hozir bilganimiz bilan biz qalbimni tozalashim kerak ekan, falon sifatlarga ega bo'lishim kerak ekan deymiz, lekin o'sha narsaga biz erisha olmaymiz-ku o'zidan o'zi. Bunga ilm kerak va ustozlar kerak. Endi shuni nimasi yomon bo'lishi mumkin? Haligacha men taajjubga tushaveraman. Ya'ni mana yaqinda yana shu haligi palonchilar quburiy bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi degan gaplarni ko'rib turibmiz. Juda ham bir haligi yuzaki o'ylash, yuzaki baho berish. Umuman hech narsani tushunmasdan mulohaza yuritish deb hisoblayman bu narsani. Men ko'p suhbatlarimizda aytayapman ham. Mana o'sha qalbi poklashlik ilmi, tasavvuf ilmi haqida qanchadan qancha darslar qildik, boshqa qildik. Birorta e'tiroz bormi shunga? Hammasini biz Qur'on sunnatga suyangan holatda aytyapmiz. Qani biror kishida mana hatto ishni ham ko'rishmaydi. Ishni ham ko'rishmaydi. Ammo ishni ko'rsin, mulohaza qilsin, daftar qalam qilib turib, o'tirib olib turib, o'qisin o'sha narsalarni ko'rsin va mulohazalarini bayon qilsin. Mana bu yerda sunnatdan chetga chiqmadingizmi? Mana bu yerda Qur'onni falon oyatiga zid bo'lib qolmadim degan savol berilsin. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Chunki biz nimani gapirayotgan bo'lsak, Qur'on sunnat. Ular aytayotgandek faqat Qur'on sunnatga qaytamiz. Undan boshqa yo'l yo'q. Musulmon uchun ta'kidlab aytaman, u sufiy bo'ladimi, u mazhabda bo'ladimi yoki bemazhab bo'ladimi, kim bo'lsa ham Qur'on sunnatdan boshqa yo'l yo'q. Faqat fahmlashda turlicha fahmlayamiz, xolos. Buni tushunib olishimiz kerak, anglab olishimiz kerak. Va baribir chuqur o'rganib ilm bilan mulohaza qilishlik albatta foydali. Chunki Alloh taolo qul hal yasavil lazina ya'lamuna val lazina la ya'lamun dedi-yu, asosbilla ayting Muhammad. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi? Shunday bo'lgandan keyin endi biladiganlarni ham gapiga quloq tutish kerak. Masalan, biz bilishlikni da'vo qilayotganimiz yo'q, lekin mana bu kitoblarni biladigan odamlar yozganda biz shu kitoblarga tayanamiz xolos. Biz o'zimiz unaqa ilmni da'vosidagi insonlar emasmiz. Faqatgina biz noqilmiz. Naql qiluvchi, kitobdagi so'zni aytuvchimiz. Shularga ishonaylik. Bu zotlar qanaqangi kitoblar yozgan, qanaqangi din uchun harakat qilgan, ertaga kech ibodatda bo'lgan zotlarning so'zlari. Yoki mana boshqa oyatni dalil qilyaptilar. Va qawluhu ta'ala sazbillah va la taqrabul fawahisha ma zahara minha va ma batan. Boshqa narigi oyatdan tashqari yana xuddi shunga o'xshash ma'nodagi oyat kelyapti. Aytibdiki Alloh taolo fahsh ishlarga yaqinlashmang. Ma zahara minha ulardan zohir bo'lganiga ham va ma batana botiniy bo'lganlarga ham, qalbdagi bo'lganlarga ham yaqinlashmang deyapti. Faqat biz ustimizni chiroyli qilib, hoy, undoq yur, hoy, bundoq yur, sunnat mana u soqol qo'yish, sunnat mana u narsada yurish deyavermasdan, qalbdagi narsalarga, odamlarga qo'pollik qilmaslik ham sunnat. Payg'ambar alayhissalomni mana Qur'on sunnatiga qaytamiz deyapti. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo maqtab nima deyapti? Va law kunta faddan ghalizal qalbi lam fazu min hawlik. Astag'firulloh. Agar siz qalbi qo'pol odam bo'lganingizda Vala kunta fazlan, uz qopal, ghalizal qalbi, qalbi qattiq odam, ghaliz odam bo'lganingizda, lanfazu min halik, atrofingizdan qochib ketishardi. Oyatni boshida aytibdi, fabima rahmatin minallohi lintalahum. Allohning rahmati bor ekan sizga, ularga lintalahum, muloyim bo'ldingiz. Alloh payg'ambar alayhisalom nima deydi? Muloyim deydi. Alloh taolo Musa alayhisalomni o'zini eng katta dushmani Fir'avnga yuborayotganda ham unga muloyim so'z aytgin dedi. Yaxshi so'z aytgin dedi. Alloh Qur'oni Karimda qancha oyatlarda shunaqa bayonni aytayaptida, biz musulmon bo'ldik, biz zohirda hamma narsani joyiga qo'yib qo'ydik deb turib qo'pollik qilish. Bu Qur'on sunnatdan chekinish emasmi? Alloh aytayapti-yu, fahsh narsalardan. Bu ham fahsh. Qo'pollik ham fahsh. Gunohda. Fahsh narsalardan uzoq bo'ling deyapti. Va la taqrabu, yaqinlashmang ham hatto. Uzoq bo'lish yo'q tursin, yoniga yaqinlashmang. Uni zohiridan ham botiniga ham. Endi botiniy fahshlar nima bo'ladi desa, mufassirlar aytishadiki, shu oyatni tafsir qilib turib aytishadi. Adovat, birovlarga nisbatan adovat, riyokorlik, hasad, nifoq va uyog'i 3 ta nuqta ketaveradi. Qalb kasalliklari ko'p-ku. Mana shular hammasi fawahshil batina. Botiniy fahsh ishlar bular. Endi sunnatdan dalil. Kullu al-ahadith allati waradat fi an-nahyi anil haqdi wal-kibri wal-riya'i wal-hasad wa aydan al-ahadith al-amira bit-tahalli bil-akhlaq al-hasana wal-muomalati at-tayyiba fal-tiraji' fi mawazi'iha. Hadis sharif aytaylik desak juda ham ko'p ekan. Chunki muallif aytayaptilarki, ustoz Abdul Qodir Aysa rahimahulloh. Haqd o'sha birovlarni yomon ko'rish, dushman tutish, kibr, riyo, hasad va hokazalar bordi-yu kasallik. O'shalarni nahiy qilib vorid bo'lgan har qanday hadis bunga dalil bo'ladi.
Nima ular shariat emasmi? Botiniy narsalar hammasi. Bunaqa nahiylar ko'p bo'lganligidan, sig'dir bo'lmaganligidan faqat ishora qilyaptilar. Mana shu hadislarning hammasi nima bo'ladi? Bizga dalil bo'ladi. Yoki go'zal xulqlar, yaxshi muomalalar bayon qilingan, ana shular bilan zinatlanish bayon qilingan hadis shariflar hammasi dalil bo'ladi hozirgi mavzuga. Masalan, iymon bir necha shobadan iborat deb turib sanab beriladi. Masalan, ulamolar sanab sanog'iga yetkazishgan. Yoki a'zilil aza an tariqil muslimin. Musulmonlarning yo'lidan nimani ozorlarni olib qo'ygan. Bular qalbi amr bilan bo'ladigan ishlarda. Hammasi zohirda nima bo'ladi? Jasad shug'ullangani bilan qalbi amr bilan bo'ladigan ishlar. Mana shular hammasi nimamizga dalil bo'ladi. Bizning mavzuimizga dalil bo'ladi. Xohlasangiz, o'sha mavzularga murojaat qiling, ko'rasiz qancha dalil borligini. والحديث الإيمان بيز 70 شعبة فأعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان أنا هذا الشرف بيتسم كورالي إيمان دي اللي يبت أنا بز مسلمان مز إيمان كنترين إنسان لرمزة إيمان 70 نيشة شعبة دان إبارة أنا قم يبت لا أتيلا وش سنة هذا يعني أم ألقين ما بولش لقوشن كينلي بولش لقوشن يعني 70 نيشة شعبة دان إبارة ونين إين يقارس لا إله إلا الله أيت مالك إين بس yo'ldan ozorlarni olib tashlash, axlat mana shunga o'xshash narsalarni olib tashlash. Hayo ham iymonning bir shobasi. Hayo qayerda bo'ladi? Qalbda bo'ladi-da. Odam qalbida hayoli bo'lsa, keyin tashqarida o'sha narsa ko'rinadi. Bo'lmasa qo'pollik bo'lib chiqib ketaveradi bu narsa. Qalbi tozalamasa. Fa kamalul iymon bi kamali hazihi shu'ab va tahalli biha. Iymonning kamoli mana shu shobalarni, mana shu bo'laklarni kamoli bilan bo'ladi. Ular bilan zinatlanishlik bilan bo'ladi. Va ziyadatuhu bi ziyadati hazihi sifat. Iymonning ziyoda bo'lishligi mana shu sifatlarning ziyoda bo'lishligi bilan bo'ladi. Ya'ni iymonga qo'shimcha kuch-quvvat bo'lishligi, iymon o'zi asli javhar o'laroq u kuchaymaydi, kamaymaydi, bitta holati turadi, lekin uni quvvati ziyoda bo'lishligi, iymonning quvvati ziyoda bo'lishligi aynan mana shu sifatlarning ziyoda bo'lishligi bilan bo'ladi. Va naqsuha va naqsuhu bi naqsiha. Iymonni javhar ala aytganimizdek turadi, u hech qachon kamayib qolmaydi, lekin undagi o'sha quvvatni, kuchi kamayishligi aynan mana shu sifatlarning kamayishligi, insondagi go'zal sifatlarning kamayishi bilan bo'ladi. Va innal amrozal batina kafiyatun li ihbati a'malil inson walau kana kasira. Demak, botiniy kasalliklar insonning amallarini habata bo'lishlikka yetarlidir. Masalan, mana riyo qildida savob ketdi deymiz. Hisobda o'taveradi, namoz o'qidi bo'ladi, savob bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Yoki zakot berdi, yoki birovga sadaqa qildi, ehson qildi, uni bildirdi, ko'rsatib qo'yish uchun qildi, ataylab. Shunchaki bilib qolindi emas. Ataylab ko'rsatib qo'yish uchun bildi yoki gapirdi bir joyda. Nimasi savobi habata bo'lib ketaveradi, bekor bo'lib ketaveradi. Chunki o'sha gapirilgan insonlar uchun qilingan bo'lib qoladi bu amallar. Walau kana kasira, o'sha amallar ko'p bo'lsa ham habata bo'lib ketaveradi. Qalbi ishi shu darajada muhim. Ko'ryapsizmi, tasavvuf qay darajada muhim degan savol qo'ydik-ku mavzuni boshida. Qalbi islohi shu darajada muhim bo'lgandan keyin o'sha qalbi qanday isloh qilishni o'rgatadigan fanni ham ahamiyati shu darajada katta bo'ladi. Bugungi suhbatimizni mana shu joyda yakunlaymiz. Keyingi suhbatimizda inshaalloh bu to'g'ridagi ulamolarning fikrlariga ham to'xtalamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.